Muhabbat bahorday beg'ubor tuyg'u. Gohida quvonch, goh esa qayg'u. Kim uchun muhabbat ushalmas armon, kimningdir bu tuyg'u qalbiga darmon. Assalomu alaykum, mana shu ajoyib fayzli koshonaga o'zlarining fayzli qadamlarini bosib kelib, mana shunaqangi chiroyli insonlar to'yida fayz to'kib o'tirgan qadrli buvijonlar, aziz onaxonlar. Assalomu alaykum, hurmatli otajonlar, aka-ukalar, opa-singillar, kuyovtoramizning eng yaqin do'stlari, yoru birodarlari-yu kelinposhamizning dugonajonlari. Va nihoyat hammamiz uchun hurmatda, e'zozda, to'yxonani to'rida, joylarni eng zo'rida tashrif buyurib o'tirgan quda tarafdan kelgan aziz mehmonlarimizga ham yuzlanib yana bir bora assalomu alaykum, xush kelibsiz, qadamingizga hasanot deyishga ijozat bergaysiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, duogo'ylarimiz barchangizni bugun 20 fevral poytaxtimizning eng chiroyli koshonalaridan biri Ofarin koshonasida ko'rib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Bugun eng baxtli kun. O'zbekiston Respublikasida ikki sevishgan qalb birlashgan kun. Bostxon va Mushtariyxonlarning eng go'zal kunlari. Baxt qasriga ilk qo'ygan qadamlari kuni. Aziz mehmonlar, bugungi fayzli kechamizni fayz qo'shadigan sizning a'lo kayfiyatingiz bo'ladi albatta. Kelin bilan kuyovimizga eng pok, eng chiroyli tilaklaringizni bildirib, raqsingiz bilan to'yimizni fayzli o'tkazasiz degan umiddamiz. Xush kelibsiz deymiz yana bir marta. Azizlar, bilasizki, o'zbekim xonadonida shunaqa chiroyli kunlar, chiroyli to'ylar bo'lar ekan, san'atkorlar mehmonlarning xizmatida bo'lishadi. Ruxsatingiz bilan bugungi kechada mezbonlik qiladigan san'atkorlarni birin-ketin sizlarga tanishtirib qo'ysak. Bugun davramiz markazdan uzoqlashmagan holda hamda sizdek qadrli fayzli mehmonlarni zeriktirib qo'ymaslikka va'da beruvchi boshlovchilar latofatli hamda maftunkor Sitora Farmonova va hamda kamina Sadulla Fathullayevlar Alloh qodir qilgancha xizmatingizda bo'lamiz. Ana endi ruxsatingiz bilan bugungi mezbon san'atkorlarimizni ham sahnamiz to'riga taklif qilib, ham sizlarga tanishtirib o'tsak. Sadulla, bilasizmi, bugun fayzli mehmonlarimizni ko'rib, eng chiroyli juftlikni ko'rib, men yana bir sirni ochmoqchiman aziz mehmonlarimizga. Bugun oddiy kecha bo'lmaydi. Fayzli kecha bo'lishidan tashqari yulduzlar yog'dusi bo'ladi va buni biz sizga va'da beramiz. Aziz mehmonlar, barchangizga yoqimli ishtaha tilagan holda, a'lo kayfiyat tilagan holda fayzli oqshomimizni ochiq deya e'lon qilamiz. Va mamnuniyatlar sahnamizga kechamizning mutlaq mezbon san'atkorlari shohona guruhini taklif etamiz. Marhamat, qarsaklar bilan kutib olamiz. Shohona ansambliga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, mana bugungi mezbon san'atkorlarimizni mazza qilib, boshlarini chayqatib o'tirib tinglaydigan qo'shovlari ham tugadi. Endi haligi bize ham hiç kaçan televizyonda çıkıp ahbarat okumaganmiz, bunu yaxshi bilasizlar. Shuning uchun bize bugün to'yda diktorlik qilish niyatimiz yok. Sizlar bilan suhbatlashib, hazil-huzul qilib, mazza qilib bugungi kechani o'tkazish niyatimiz bor. Bu deganiki, boyagi g'amgin qo'shovlar tugadi degani, to'yimizni seriozni, ofitsialni qismlari o'tib ketdi degan. Bu yog'iga to'y boshlandi, o'rtoqlar. To'y sizlarniki. To'y hech qachon kelin kuyovniki bo'lmaydi. To'y mehmonlarniki bo'ladi. Nimaga? Kelin kuyovga qo'shib tindik, nikohdan o'tadi, zakisdan o'tadi, bo'ldi, ketadi. To'y mana dasturxon mehmonlar uchun qilinadi. Shuning uchun biz bizani to'yga gaplashayotganda xonadon egalaridan so'radik Sitoraxon bilan. Sizlarning to'yingizlar qanaqa bo'lsin o'zi, eting. Qo'limizdan kelganini qilamiz deganimizda. Необычный deyishdi. Hech kimni to'yiga o'xshamagan to'y bo'lsin deyishdi. Sadulla, eshikdan kirayotganda mehmonlarimizga taqiqlangan qoidalar borligini aytishganmi? Aytdimiz sizlarga. Bizda man etilgan qoidalarimiz bor. Bugun o'shaning uchun bu to'y hech kimni to'yiga o'xshamagan to'y bo'lishini xohlab, Sitora bilan biz bugungi kechaga man qilingan narsalarni kiritganmiz. Shundoq ekan, o'tirgan mehmonlarimiz ko'p emas. 2 daqiqaga qoshiq vilkalarini shundoq qo'yib, e'tiborni bizga qaratib tursanglar, bugungi kechada man qilingan narsalarni sizlarga yetkazib qo'yamiz. Demak, bugungi oqshomda birinchi man qilingan narsamiz qarsak chalmaslik qat'iyan man qilinadi. Rahmat. Sal sekinroq bo'lsangiz, tushunganingizga rahmat. Ikkinchi man qilingan narsamiz eting. Ikkinchi man qilingan narsa, men hozir ahamiyat berib qarayapman.
xumrayish bugungi faizli kechamizda qat'iyan man qilingan. To'ppa-to'g'ri, chunki bugun xursandchilik kecha. Bu qoida ko'proq ayollarimizga tegishli. Hurmatli ayollar, ko'rib turibsizlar, professional foto video montaj ustalari sizlarning xizmatingizda. Shuning uchun Sitoraning gaplari gap. Xumrayib o'tirish qat'iyan man qilingan. Kimdir eri bilan urushib qolgan bo'lsa ham, zo'rg'a bo'lsa ham kulib o'tirsin. Endi uchinchi eng asosiy man qilingan narsamiz, men xonadon egalarini yaxshi bilaman. Qaranglar, dasturxon to'kin, sochin, orzu havosli xonadon. Lekin shunday bo'lsa ham, bugungi kechada haddan tashqari ko'p ovqat yeyishdan man qilinadi. Yo'q, hayron bo'lmanglar, bekorga aytmayapman. Chunki haddan tashqari ko'p ovqat yegan odam, mana shox-shox qo'shuvlar bo'lganda, raqsga chiqishuniga boshqaqa chiqib ketish mumkin. Bu deganiki, bor yo'g'i sizlar o'zingizlarni tabassumingizla qarsangizlar va albatta raqs samoyingizlar bilan kechani fayziga fayz kiritasizlar degan umiddamiz azizlar. Va Sadullah, men bir narsani va'da bergandim aziz va hurmatli mehmonlarimizga. Bugungi kechamiz chiroyli, fayzli, sizning kulgingiz, tabassumingiz, kayfiyatingiz bilan a'lo darajada o'tsa-da, bizda yulduzlar yog'dusini va'da bergandim va bizda İlk mehmon san'atkorimiz tashrif buyurdilar. Azizlar, kutib olasiz estradamizning yorqin yulduzi, latofatli hamda maftunkor Nilufar xonim Usmonova. Qarsanglar bilan. Albatta azizlar, mana o'zingizlarni guvohligingizda bugungi kechamiz juda ham chiroyli boshlandi. Ajoyib davom etdi. Mana asta-sekinlik bilan o'zini nihoyasiga ham yetay deb qoldi. Lekin biz bu gapimiz bilan bugungi to'y tugadi deyish niyatimiz yo'q. Iloyim to'ylar to'ylarga ulasin. Kelasi yil Xudo xolasa beshik to'ylarda kelib xizmatlar qilib, sizdek nurli, fayzli insonlar bilan didor ko'rishish bizga ham nasib qilsin deb qolamiz. Azizlar, musulmon xonadoni borki, shunday chiroyli ulug' kunlar duo bilan boshlanadi. Duo bilan yakuniga yetsa, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Xudo xolasa men xonadon egalaridan boshida so'raganman, to'yimizni duosini kim qilib bergan yaxshi desam, hoji bobomiz borlar. İskender Hoji bobomiz duo qilib beradilar deyishgan. Agar shu yerda bo'lsalar, tezda yetkazib ularni davramiz to'riga taklif qilasiz va ularni chiroyli oq fotihalari duolaridan keyin yor-yor sadolari ostida kelin-kuyovlarimizni xonadonga go'shangalariga kuzatib qo'yamiz. Azizlar, rahmat sizga. Bugungi fayzli kechada biz bilan birga bo'lganingiz uchun hurmatli mehmonlar, qadamingizga hasanot deymiz. Va yana bir marta eslatib o'taman. Bugun sizning xizmatingizda estradamizning umidli guruhi, shohona guruhi, Mumtoz raqs ansambli, estradamizning yorqin yulduzlari Shohruxxon, Ziyoda hamda Nilufar Usmonova va boshlovchilar Kamina men Sitora Farmonova hamda Sadullah Fathullayev bo'ldik. Azizlar, biz mehnatimizga rozimiz, siz ham bizdan rozi bo'ling. Rostxon mushtari, yana bir bora baxt va saodatli bo'lishingizni tilab qolamiz albatta. Azizlar, sog' bo'linglar. Kechamiz yana qisqa fursatlarga davom etar ekan. Albatta, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki ko'rishguncha deymiz. Bu xonadonda ko'proq to'ylar bo'lsin, fayzli kechalar bo'lsin. Barchangizga katta rahmat. Yana bir marta to'ylar muborak bo'lsin.